Hozirgi ahvolimiz juda ham qiyin, og'ir, dardli, ayanchli. Lekin mana shu lug'aviy ma'nodan biri degan ona haqida gapirdim bugun. Ota-ona. O'zimizni hayotimiz, ota-onamiz, yo farzandlarimiz, ummatimiz, jamoatimiz, ya'ni majoziy ma'noda o'lik holatda bo'lsa-yu, bizlar u yerdagi o'layotgan ummatga yordam qilamiz deyishimiz achinarli hol. Albatta yordam qilishimiz kerak. Hozir ular ahvoli og'ir. Nima ikki qo'limizdan kelsa yordam qilishimiz kerak, lekin o'zimizga ham holimiz achinish kerak. Farzandlarimiz, ota-onalarimiz, birodarlarimiz, aka-ukalar, oilalar majoziy ma'noda shunday o'layapti. Alloh Robbul alamin amr qilgan va qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah va bil validayni ihsana. Allohingiz Robbingiz qazo qildi, amr qildiki faqat va faqat o'zigagina ibodat qilasiz. Allohga ibodat qilasiz. Hech kimni sherik qilmaysiz. Vavul atf bilan aytdiki va bil validayni ihsana va ota-onangizga ehson, yaxshilik, yaxshilikning eng cho'qqisini qilasiz dedi. O'zimizni ota-onalarimiz ahvollari og'ir bo'lib turib, yoshlar kelib, ularga yordam qilaman deyishi achinarli holat, g'alati holat. Bunaqa emas, har bir ishni, ishxonani, korxonani, muassasani uslubi bo'ladi, dasturi bo'ladi. Qadam ba qadam tepaga chiqilinadi. Aslida islomga bu sabablarni to'g'ri qilib kelishga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buyurgan. O'zimizdan boshlashimiz kerak. Doim aytamiz: "Qu anfusakum va ahlikum naro", o'zingizni va oila ahlaringizni jahannamdan saqlanglar degan Alloh taolo. G'azzani birdan boshlab emas, to'g'ri g'azza 100% hozir ahvoli og'ir. Buni men yordam qilmanglar degan maqsadda aytmayapman. Faqat buni struktura uchun, ya'ni to'g'ri bo'lish uchun, mana bu norbonga chiqish uchun qadam ba qadam qilish kerak. Birinchisi Allohga ibodat qilamiz, Allohni taniymiz, keyin ota-onaga yaxshilik qiling, ehson qilinglar, Alloh xohlaganday qilinglar deyapti. Ana shu juda ham muhim. Oxirrog'ida aytayaptiki Alloh taolo vaqfid lahuma janahazzulli minar rahma va qur robbirhamhuma kama robbayani sagira. Ularni qanoting, ya'ni rahmat qanotlaring bilan o'rab olgin deyapti farzandlarga, ota-onani. Rahmat qanoting bilan o'rab olgin. Va ular haqiga duo qilginki, Allohim, ular menga yoshligimda qanday ilm berib tarbiya qilgan bo'lsa, sanam ularga rahm qilgin deb duo qilinglar deyapti. O'rgatyapti. Ana shu duoni qilish maqsadida bu yerda bir nuqta borki, mufassirlar aytadiki, kama tadinu tudan, dunyo korigardon, qaytar dunyo bu. Qanday qilgan bo'lsak, farzandlarimiz xuddi shunday qilgin deb duo qiladi. Demak, ota-onalarga himoya qilib, tarbiya qilib, ularni iymonli qilishga. Keyin Alloh taolo ularni ham xuddi shunaqa qilib duo qiladiganlardan qiladi degan ma'no bor bu yerda. Oxirida aytayaptiki, Robbukum a'lamu bima fi nufusikum. Sani Robbing, sani qalbingda nima borligini biladi. Sen soxta qilyapsanmi? Shunchaki ko'z bo'yamachilik uchun, odamlar ko'rsin uchun ehson qilib, qo'ylar suyib, har xil nimalar qilyapsanmi? Alloh biladi. Qalbingni biladi, nima uchun qilyapsan? Allohni amri uchun, ajr uchun, jannatim bular, jahannamim bular bo'lishi mumkin deb qilyapsanmi? Alloh biladi deyapti. Robbukum a'lamu bima fi nufusikum. Oxirda aytayaptiki, in takunu solihin fa innahu kana lil awabin ghafura. Ya'ni Alloh taologa ko'p tavba qiladigan, ko'p yaxshiliklar qiladiganlarni Alloh taolo qayta mag'firat qiladi, kechiradi, rahm qiladi degan ma'nodagi bir qisqacha oyatlarni aytdik. Bu ham ota-onalarga nasihat, bu farzandlarga ham nasihat. Yosh ukalar, jiyanlar, birodarlar hozir kelib juda ham ko'p qalbi ezilib, musulmonlarning ahvolini ko'rib, "Men boraman, yordam qilaman" deyotgan bolalar o'zini ota-onasini xor qilyapti. O'zini ota-onasi yig'lab kelyapti, telefon qilyaptiki, "Mani farzandim menga juda ham yomon axloqda" deyapti. Qanday qilib, savol bering, qanday qilib o'zingizni, vujudingizni sababchisi bo'lgan ota-onangizga rahm qilmasdan, yordam qilmasdan, ularga madad bo'lmasdan ummatga yordam bo'lmoqchisiz. Avval onangizga yordam qiling, so'ng ummatga yordam qilasiz. Chunki sizni vujudingizga sabab bo'lgan ota-onangiz, birodarlar, ukalar, singillar, katta-katta gaplarni qo'yinglar. Mana qayta-qaytib aytayapman, bu uxlatish emas, ularga yordam qilma deyishlik emas. Qo'ldan kelgancha yordam qiling, faqat sabablarni to'g'ri qiling. Uyingizdan boshlang,
qanday qilib yaringiz o'zingizda bo'lsa-yu boshqani xastaligini o'ylaysiz. O'zingizni yaringizni iloj qiling. Harakat qiling.